Nechi? Иномарка larni olib, osib haydab yurasizlar, xudo xohlasa imtihondan bugun o'tib ketsanglar. Qarang. Do'stim. Oling, oling. Va borasiz qachondir? Usta? Ha, oq yo'l bersin. Shunda. Eng kichkinasi anavi Xitoyni power banklaridan bo'laversin. Olamiz. Oling ikkita. Singlimga bittasi. Oling sizlar. Yo'q, moshina olsangiz kalitingiz kelib qo'yasiz. Mana mashina tayyor. Borasizda keyin. Mana. Kim olmadi? Qarang. Borasiz qachon? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qarang, oldingizmi? Kim olmadi? Oldingizmi? Oling jasad. Siz oldingiz? Qarang, osib olasizlar. Imtihonga xudo xohlasa hammalaring o'tib olinglar. Olib kel, Javohir, qolganini. Men xolay. Mashina olsangiz yaxshi yechasiz xudo xohlasa. Mana tog'im uni oling. Kalla yaxshilab ketadi. Bormi Javohir? Sizlar bormaysizlarmi? Ye. Xo'p, qalaysiz? Ishlar yaxshimi? Dadangiz yaxshimi? Qani haligi o'rtog'ingiz kelaman degan. Akam ona olasiz. Aka, qoshingizni kalta kiyib olasiz. Mana o'qi. Ya'ni Nexus 3 kiyib olasiz. Yetti oldingiz?